Go'zal kelajak yo'lida yo'ldoshim bo'l. Og'ir-og'ir sinovlarda sirdoshim bo'l. Har qanday qiyin kunlarga kulib qaraguvchi bardoshim bo'l. Ha yana va yana o'sha xayolparast men. Ha, men o'sha seni tanimay, bilmay, telbalarcha sevib yashayotgan oshig'ing. Bilasanmi, gulim, ba'zida o'ylab qolaman. Sen ham meni borligimni bilmay, tanimay, ko'rmay kutyapsanmikan, a? Bunday muhabbatni ko'rgan odamlar avvaliga telba, tentak, jinni bo'lib qolibdi-ku deydilar. Ammo har doim bir gapni aytaman. Tanimay sevishni nimasi yomon? Axir o'sha xiyonatlar, axir o'sha fisq fasodlar, axir o'sha gunohu kabiralar, zinolar tanishib, sevishib yurganlardan chiqmayaptimi? Vaholanki ular sog'lom, biz ahmoqmiz, subhanalloh. Uzr, ozroq chalg'ib ketdim. Bahorim, bilaman, bu gapni oldin ham aytganman, yana aytaman. Sen bu sinovlarni hammasiga arziysan. Hay aytgancha gulim, sen ham bugungi zamonamiz insonlari kabi fikrlab yurma. Ko'rinishim yoqmay qolsa-chi deb siqilma. Marvaridim, men seni Allohdan suratingni emas, siyratingni so'rab duo qilyapman. Gulim, men senda Robbimdan so'ragan birgina siyratni ko'rsam bas, o'zimniki ekanligingni bilib olaman. Hoppa, o'zimniki. Ana o'shanda yuzingni ham, chiroyingni ham qizig'i, ahamiyati katta rol o'ynaydi degan xayollardan qutuldiraman. Gulim, seni ikki ko'zing ko'rmasa, ko'zlarim seniki bo'ladi. Ikki oyoqlaring yurmasa, oyoqlarim seniki. Qo'llarim, butun jismim, qalbim seniki bo'ladi. Bahorim, hayotdan charchaganingda, qiynalib ketganingda yelkalarim seniki bo'la qolsin. Yonimda sen bo'l, gulim, sen bo'l. Go'zalim, o'zimni. Yana yozgunimcha o'zingni ehtiyot qil. Allohimga omonatsan. To'ydan keyin sizni oldindan tinglardim desang-a? Ya Alloh, oshig'i bechora bo'ldim, qoldim. Noma'lum, notanish, ko'rinmas insonni sevishni ham bir gashti bor ekan, alhamdulillah.